31. Uyni ham yutqazdingiz, boyvachcha. Xotining 3 kun bizani mehmonimiz bo'ladi. Xotiningni maydalab, organlarini sotib bo'lsa ham biz o'zimizni chiqazib olamiz. Tushunarli bo'ldimi? Qimor zavqini his qilmayapman man. Tushunyapsanmi? Pul qiziq emas. Bir munosib raqib yo'qmi? Manga qarab, umrida qimorda yutqizmagan bitta doda bor ekan. Lekin hozir o'ynamayotgan ekan. O'ynamasa o'ynatamiz. San nima qilyapsan? San o'sha dodani top. Topaman. Assalomu alaykum, doda. Va alaykum assalom. Eshitishimizcha, qimorda sizga teng keladigani yo'q ekan. Sizni ustozni bir qo'lingizni ko'rgani keluvdik. Adashibsizlar, o'g'lim. Biza hazil akam yo'l bosib kelganimiz yo'q. O'ynamasdan ketmaymiz. Qimor o'ynamayman, o'g'lim. Tavba qilganman. O'ynaysiz, o'ynaysiz. 1 millionga yaqin pulim bor, dollarda. Sizni joningizga qarshi tikaman. Tekinga o'lib ketishni xohlamasangiz o'ynaysiz. O'g'lim, afsuslanib qolasan. Ko'ramiz. Xush kelmadinglar. Qimor uchun dasturxon yozilmaydi. Bu yerda ham o'tiraveramiz. Bitta qo'l o'ynayman va bittada ochamiz.